ما بزانك كونكشن نماز شنو علامز ما بيرجع خيامز نقا uzun narsa bor data source MS LocalDB ga borsin. Va keyin ana bu yerda database name degan narsa bor edi-da. Bu yerda yo'q, qaysi database ligi mana bu yerda yozgan edi. Qaytib ko'ramiz. Mana LocalDB database ini nomini ola olaman. Shu yerda yozib qo'yaylik. Connection string da shunaqa muammo bo'lishi juda yomon. Create connection qiladi-da bu. O'sha database ga ulab beradi ana shu metod. Va bu protected bo'lgandan keyin mana bu repozitoriyni olgan har bir nima deydi? Class mana bu metoddan foydalana oladi degan.